Assalomu alaykum, assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. Akalar, xudo xohlasa, bugungi videolarimiz o'sha Rustam akamni molxonalariga kelganmiz. Xudo xohlasa, bugungi videolarimizda o'sha buqalar baqa ekanlar, o'sha buqalarni qanday qilib boqyaptilar, qanday foyda qilish, o'sha xudo xohlasa bor ma'lumotlarni o'zlaridan olib berishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, mana shu yerda 30 boshga yaqinroq buqalari bor ekan. Mana, obunachilar, xudo xohlasa, kanalimizga obuna bo'lib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xohlasa bor yana bundan unaqa narsalarni ham kommentariyaga yozsalaring, chiqarib, xudo xohlasa turaveramiz. Assalomu alaykum, Rustam aka. Zo'rmisiz, tinchmisiz? Rahmat, xudoga shukur. Boyapsin bo'ladi. Bularni sekin endi, xudo xohlasa, endi nima deydi, mol boqishni bilishdi, bilmaganlar ko'pda baribir. Sekin ma'lumotni o'zingizdan bergani keldik, xudo xohlasa, chiroyli qilib ma'lumot bersangiz. Ha, qo'ldan kelganicha. Xudo xohlasa, chiroyli qilib ma'lumot berasizda. Mol boqishdan oson ish yo'q o'zi. Ha, xudo xohlasa. Eng dangasani ishi mol boqish. Ammo 10 so'm, 20 so'm qiladi. Xudo xohlasa, Yani shu bu mollarni olib kelganingizga necha oy bo'ldi? Bular 2 oy bo'ldi kelgan. 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'libdi, obunachilar, mana. Qayda nechta dedingiz? Bu yerda hozir 20 ta. 20 ta buqa boqa ekanlar. Mana, obunachilar. 2 oy, 2 oy oldin necha pulda olingan mana shular? Mana uchalasidan Qashqadaryodan olib kelganmiz. Uchta. Bitta, Mana uchala. mana uchala, mana uchov, hop. To'rtta bo'lgan. Hop. U nari boshida bitta ola turibdi. Ha, birinchida chiroyli ola. Ha. To'rtalasini 8,5 milliondan shu joyda baraka qilib, 200 mingdan yo'l kira berib, 8 million 700dan yetib 8 kelgan. million 700 ming yetib kelgan. Lekin yaxshi o'zgaribdi. Ha, zo'r o'zgarish. Mana o'sha Qirg'izistonda o'tgan Qirg'iz 10 tani sherigi bu. sherigi, ha. Qisqasi, 10 tasi qirg'izniki bu yerda. 10 tasi Qirg'izistonniki. O nari chekkada turgan to'rtta. Ha, shu chekkadagi beshta. Mana tomonda mana beshta buni. Tag'ida ham 5 ta bor ekan. Mana yerda mana to'rtta Jizzaxniki, mana bitta sari, Mana mana to'rtalasi Jizzaxniki. Jizzaxga. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Mana haligi o'g'ri aytdim, mana shu yerda ola, o'g'ri. Hop. Ola, bu da beshta, mana beshtalasi. Beshalasi. Beshalasi. Necha pulda yetib kelgan? Qirg'izistonda 6 million 400dan. 6 million 400 dan. 2 oy bo'ldi tashlaganingizga. 2 oy bo'ldi. Hozir misolingizcha necha puldan oladi, necha puldan yaxshi foyda qilib, obunachilarga shunisi qiziq bo'ladi-da baribir. Qanchadan foyda qiladi, necha oy vaqt bunday qilsa. Hozirgi holatda bozorda holatini shu bugun ham bozorga chiqdim. Hop, o'zimizda bugun bozor bo'ladi. Bozorga chiqdim. Mana shunaqa holatda endi ko'chat. Hop. Yani mana angus ko'ryapsizmi? Hop. Mana shunaqa holatda 10 million, 11 million atrofida sotildi. 11, 10 million, 1 million atrofida sotildi. Mana qo'tir, bittada qo'tir bor ekan shekilli. Ha, tuzaldi bu. Hali jenahini qilib qo'ydik, tuzaldi. Bu. Mana shu qo'tirga nima qilsa tuzaladi? Obunalar bilib bilmaganlar bo'ladi-yu. Qo'tirni именно o'zini qo'tirni vitamini bo'ladi. Hop. Ukol, bitta Ukol. ukol bilan Iver degan vitamin ukol bo'ladi, ana shu bilan. Necha marta qilish kerak Bir o'shani? marta qilinsa bo'ldi. Bir marta o'zi tukam chiqib qolibdi, uni tuk chiqib qolibdi. Obunachilar, o'sha Tuzaldi, Ivor degan ukol qilinadi dedingiz a? ha. Iver. Ivor ukol. Bular qanaqa mahal ovqat, qanaqa nima berasiz? Bular endi shuni ma'lumotlarni bersangiz. Bular ertalab silos yeyishadi bir mahal. Ertalab silos yeydi. Hop, Silosni orqasidan ozgina atala beramiz. Atala. Hop. Silosdan keyin damini olib yotadi bular. O kechga orada bir suv tutamiz. Orada. Ha. Kechga keyin nima yeydi? Kechga ham yana xuddi shu vaqt. Xuddi silos bilan atala. Ozginadan atala beramiz. Silos bilan atala. Hurmatli obunachilar, tavsiya qilaman sizlarga mana, xudo xohlasa 2 million orasida foyda qilaveradi deyishyapti. Mana buni nima uchun qo'yilgan, mana obunachilarga mana shu ham qiziqda baribir. Ha, u солярка u bakalashka. Солярка. Ha, солярка. Haligi parazit hashalar kelmasligi. Pashalar o'zi tushib qolibdi bunga. Ha, shu Hop, yomon pashalar. Shu yomon pashalar kelmasligi uchun. Hid chiqarib turadi, pashalar kelmasligi uchun. Ha. Buni pasha nima deydi? Pashalar kasal, o'sha pashadan degan gap so'z chiqdi, eshitgan bo'lsangiz. U endi pasha olib keladimi, odam bilan keladimi, havoda keladimi, uni hech kim bilmaydi. Bilmaydi, ha. Mana просто o'zingiz oldini olib qo'yib qo'ygansiz bu pashalar. Ha, endi baribir pashani. Foydasi yo'q, ziyoni bo'lsa bor. Ha. Qaysi qaylargadir o'tirib, qaylargadir qo'nib uchib keladida, buni ko'ziga qo'nishi mumkin molni, Ha. tumshug'iga qo'nishi mumkin, qanaqadir kasallik tarqatishi mumkin-da pasha. Xo'p. O'shaning uchun Oldini olib qo'yib qo'yilgan. Ha. Xonada pasha bo'lmagani ma'qul. Obunachilar, sizlarga ham tavsiya qilaman, aynaqa molxonalaring bo'lsa, aynaqa ilib qo'yinglar. Sizlar ham iloji boricha mana o'sha kasallik chiqqani ham bor rost. Mana pashalar o'zi mana tushib qolibdi o'zi mana. Bular ham navval qilib terib tashlagan ekanlar. Mana. Mana obunachilar. Lekin buqalar ham o'sha zo'r o'zgar ekan. Lekin 2-3 million orasida foyda qilaverar ekan. Obunachilar, sizlar ham olib baqib tavsiya qilaman. Silosni. Mana bu beshta. Mana qadrli obunachilar, silos yamalari. Bu 20 ta molga Donliq silos. Donliq silos bu. Donliq silos. Donligi bilan bergan yaxshi buqalarga. Zo'r. Molni eng baqishni oson usuli ekanda. Bu. Eng oson usuli, Eng hop. oson usuli. Buni tayyor silosni bunday qilib g'amlab qo'ysangiz, solib qo'ysangiz bo'ldi-da. Ha. Hasha qirqaman, yem tayyorlayman deyishi yo'q. Yo'q, mana shu Tayyor silos. Birinchi nima atala ichadimi yo buni yedim birinchi? Buni tashlaymiz. Buni tashlab turib? Tashlaganimizdan keyin ustiga atalanib yopib qo'yamiz. Shu bilan o'zi mollar yeb tashlaydi. Yeb tashlaydi. Umuman o'rda qolmaydi, yechib ola qolmaydi. Ha, ertalab 500 kilo 20 tasiga. 500 kilo silos. Silos. Hop. Kechqurun 5 Mana qadrli obunachilar, o'sha silos yamalari ekan bu. O'sha mollarni qancha berishi, o'shani xudo xohlasa hozir o'zlaridan bor ma'lumotni olamiz. Iloji boricha. Bular molga o'sha tag'arada necha kiloda bir qisqasi bir kunda necha kilo berasiz bitta buqa, shu buqa yeyotgan buqalarga? Ertaman 10 kilo. Hop. Примерно. Примерно, ha, tortib bermaysiz endi, bunday olib borib. Ha. Ertalab 10 kilodan tushsa har bittasiga. Hop. 28 tasiga 280 kilo ertalab tushadi. Kechqurunlikqa 280 kilo tushadi. 280 Ha, har kilo. biri O'shanda? ertaman 10 kilo, kechqurun 10 kilo, har bittasi 20 kilodan. Kuniga 20 kilodan silos silos yeydi. yeydi, ha. Mana obunachilar shu yerga полный silos bosib qo'ygan ekanlar shu 20 ta buqalarga. Ha, donli silosni bosib qo'yilsa, mol boqishni eng oson usuli mana shu. Eng oson usul ha shu. Mana obunachilar mana shu so'zini To'rg'ab haligi qilib beramiz, atala qilib beramiz. So'zini o'sha haligi Кормовой sortidan. haliginga qo'shib hozir to'rg'alayotgan shu yerda qozonda ko'rsatamiz hozir uni ham. Mana shundan. Ha, o'sha to'rg'ab, yuvib turib, yuvib turib qaynatib beramiz. Mana so'zlari ham kelib qo'ygan ekanlar. Mana qadrli obunachilarimiz, mana nima deydi? Atalarni mana shu qozonda necha kilo deysiz mana shunda masalan? To'y qozon bu. Ata To'y- специально заказ qilib qildirganmiz. Hop. 260 litrlik to'y qozon. 260 litrlik to'y qozon. Shu gaz bilan pishirilaveradi. Gaz tutantiriqqa asosan o'tin, seroq o'tin bilan pishiriladi. Bunga hozir nima nima qo'shiladi mana shunga? Bu hozir mana sous o'sha кормовой sous. Hop, haliginda ko'rsatilgan sousida, hop. 25 kilo to'rg'ab tashladik. Hop. Bunga nima nima qo'shiladi endi? Bunga oddiy kepak qo'shamiz. Kepak, hop. Keyin makkani unini qo'shamiz. Makkani uni. Makkani uni. Hop. Bu shuni qaynatamiz. Tayyor bo'ladi, o'zi o'sha silosga qo'shib berilaveradi. Ozgina akshak qo'shamiz. Ozgina akshak. Guruchni maydasi bor-ku. Hop. O'shandan qo'shib berilaveradi. O'shanda buqalar yeb yotaveradi. O'sha obunachilar mana tavsiya qilaman sizlarga mana shu Rustam akamizdan o'sha buqalarni baqib zo'r baraka topar ekanlar. Qo'y ham, mol ham vaqt o'tgan sari прибыль qilaveradi, foyda. Ha, foyda qilaveradi. Yaxshi qaralsa Faqat bo'ldi. masofa kerak, vaqt kerak. Eng muhimi bularni sog'ligiga e'tibor berib turilsa bo'ldi. Sog'lik. Vaqtida vaksinasini, vaqtida лечение sini qilib, ertalab, kechqurun ovqatini berib, doim bularni bezovta qilolmasdan ertaman, kechqurun ovqatini berib turilsa, Tamom. tamom, Yaxshi o'zgaraveradi. o'zgaraveradi. Har kuni buni tepasiga kelib olib 20 mahaldan ovqatni berib yemayapti deydigan bo'lsa, o'zgarmaydi. Ha. Bezovta qilinaversa o'zgarmaydi. Shu siz ertalab asosan qaraysiz, kech tomon qaraysiz. Bitta nima supu Bitta supuga, supu berib ha, qo'yiladi. supuga berib qarab qo'yiladi. Shunda yaxshi foyda qilaveradi. Obunachilar mana tavsiya qilaman sizlarga mana tushirib berib. Makkani uni mana. Mana. Vanna tag'arada bir bir vanna Makkani uni ekan bu. Makkani o'sha chiqartirib, un, kepak aralashtirib pishirilaverar ekan. Mana. Aralashtirib beriladi hozir, ha. Kepak mana shunday o'zi qaynaganda o'zi aralashib ketadi mana. Ha. Tushunarli. Shu ertalab zo'r bo'lib pishadi. O'sha mollar ham o'sha maza qilib yeydi buni, obunachilar. Mana. Supi kuyiladi hozir. Ozdan sup Quyiladi. Suv quyilganda ham pashti bir 100 litr atrofida suv quyiladi. To'ldiriladimi shu qozonni pashti? Ha. To'ldiriladi. Shu o'zi pishganda buni Mana shu etidan to'la bo'ladi, mana chizig'idan bo'ladi, to'la bo'ladi. To'ldirib pishiriladi. Ha, o'sha 260 kilo, ya 300 kiloga yaqin yem bo'ladi. Yem 360 kilo, 260. 260 kilo, 300 kiloga yaqin yem bo'lar ekan-da bayda. O'shani kechqurun bir mahal beramizda yarmini. Xo'p. Yarmini ertaman beramiz. Bir kunda bir marta pishadida bu qozonda. Har kuni pishirilar ekanda bunda, har kuni pishirilar. Har kuni bir mahal 20 ta molga xotirjam yetadi lekin. Ha, bemalol yetadi. 20 ta molga xotirjam yetadi o'sha hozir. Mana akshak mana. Bu akshak ekan. Mayda. Bu pishgandan keyin yiriklashib Pishib ketadimi bu? Pishib ketadi, ha, shovlaga o'xshab ketadi. Shovli pishib, ha, pishib, ko'payib bir taqara bundan ham qo'shilib yuboradi. Ha, hozir olib chiqdi-yu. Hop. 5 kilo, 6 kilo atrofida. Pishadi. Ha. Obunachilar, tavsiya qilaman sizlarga mana shunaqa qilib mol boqishni, xudo xohlasa. Mana obunachilar, ana shu yemni yeb mana bunaqa buqa bo'lib ketayotgan o'sha nima deydi, o'sha buqalarni ham bir holatini ko'rsating deganlar. Mana buqalar. Rustam aka, bular qiziqqanlarga sotilaveradiganmi? Ha, qiziqqanlarga sotamiz-da buni. Xudo xohlasa, nima deydi? Mol boqishni bilmayotganlarga nima deydi? Bir tavsiya bering, ma'lumot bering desa beraverasiz, sotaman. Men nomeringizni qo'yib qo'yamiz ekranni betiga. Telefon qilishsa, bor ma'lumotni berasiz, qiziqqanlarga sotaverasiz. Ha, sotilaveradi. Mana obunachilar. Buqalarni qarang, shu ash yemni yeb mayna qo'yib ketyapti ekan. Bular kelganda ozg'in ozg'in, oriq oriq. Oriq oriq kelganda, ha. Hozir semi yaxshi o'zgarib, rost hozir ham rosa baqish endi yetib ketdi-da bular menimcha. Biz ham haligi go'sht yo'nalishiga boqmaymiz. Xo'p. Bizdan olgan odam Keyin yemlaydi. Yemlaydi. Ha. Siz o'sha tayyor qilib qo'ygansizda, pashta so'ygan emas, o'sha bitta yemlashga tayyor qilib qo'yar ekansiz. Ha, suyagini kattaytirib, etini bo'shatib qo'yamiz. Ha. Boquvga tayyor qilib. Mana obunachilar, shu tagini bunday qilib shipirib tozalab turasizlar. Nima deydi? Mol ayoq bayoq og'riq, undaqa uchramaydi. Top toza turish kerak tagi. To'g'rimi, Rustam aka? Ha, albatta. Mana. Buni pokiza tutilsa yaxshi bo'ladi. Ha. Buqalar lekin zo'r o'zgaribdi. Obunachilar, o'sha qiziqqanlarga bo'lsa, lekin sotaverar ekanlar ham telefon qilib, o'zlaridan mana shuni menga video qilib tashlab bering desang, narxini kelishsalaring sotaveradilar. Ha, mana masalan ikkinchidagi yo bo'lmasam mana to'rtinchidagini yo bo'lmasam beshinchidagini bering deyishsa, holatiga qarab kelishsa, Narxini kelishsalaring, tepasiga kelishsa, kelishtirib sotaveramiz, xudo xohlasa. Mana obunachilar, xudo xohlasa tavsiya qilaman, maydon olib baqib, xudo xohlasa sizlar o'sha buqalar lekin zoti bor, sifatli buqalar ekan, orqalari zo'ridan ekan.